Assalomu alaykum hammaga. Mana ikki мост приступ imiz tayyor bo'ldi. Доставка qilib olib boryapmiz. Kimga shunaqa приступ lar kerak bo'lsa, mana shu yerda telefon nomerlarimiz bo'ladi. Bemalol telefon qilaverasizlar. Mana katta trassadamiz. Mana katta trassada доставка qilyapmiz. Доставка xizmatlarimiz ham bor. Bemalol заказ qilaverasizlar. Assalomu alaykum, akajon. Assalomu alaykum. Akajon, qayerdansiz? Surxondaryo, Uzumdan. Surxondaryo, Uzumdan. Bundan 5-6 oy oldin bitta мост da приступ olgandingiz, ya? Ha, olib ketgandim. Hozir endi yana ikkita мост заказ qildingiz, to'g'rimi? Ikki мост ligidan заказ qildim. Ha. Bonus bor degandim, yana bitta arava olsangiz, to'g'rimi? Albatta. Mana bonusga mana российский штекер lar qo'shib berdik и замок qo'shib berdik akamizga. 600lik. Mana zamok qo'shib berdik. Naq navodan ko'nglingiz to'qmi? Ko'ngil to'q, rahmat. Surxondaryolik, Qashqadaryolik obunachilarga nima deysiz? Kelinglar, olinglar. Tavsiya qilasiz, ha? Sifatli, hamma joyi zo'r. Ma'qul bo'ldimi? Ma'qul bo'ldi. Naq navodan ko'nglingiz to'q, ha? Rahmat. Mana 14,5 million so'mga qilib berdik. Kelib olib ketyaptilar. Mana Lasetti 15 lik balonlar, amortizator ресор bo'ladi. Ресор lari Damazlar ресор idan mana Surxondaryoni mashinasi. Avval ham olgandilar bir мост ni 1,40 ga 2,40, hozir ikki мост olyaptilar. 1,70 ga 280 qilib yasab berganmiz. Решётка lar olinib qo'yiladigan qilib o'zlari kelib olib ketyaptilar. Kimga shunaqasi kerak bo'lsa, mana shu yerda telefon nomerlarimiz bo'ladi. Bemalol telefon qilaverasizlar. Bir мост ni, ikki мост ni taxlab beramiz.